Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugungi video obzorimizda biz svarka apparatlarimiz yangi turdagilardan va ko'pchilik zapchaslarimizdan so'ragan o'shalarni video obzor qilamiz va kraska emulsiya pishchi vagner apparatlarimizni ham video davomida ko'rsatib o'tib ketamiz. Svarka apparatlarimizning plus brendiga tegishli Argon apparatlarimizni barcha turdagisidan kelgan 220 va 3 fazaga ishlangan holatda uyga ishlatish uchun svarka apparat, kichkinaroqlaridan ham kelgan polavtomat beziyas uy sharoitida ishlatish uchun professional svarka apparatlarimizdan ham kelgan, polavtomatlarimizdan ham kelgan. Hozir bir boshdan obzorni boshlaymiz. Ko'pchilik so'ragan, uyga ishlatish uchun svarka apparatimiz 250 amperli inventorli, past tokga ishlaveradi. Ko'pchilik joyda hozir tok past, shu holatga uchlik elektrodni ham bemalol yaratoran, narxi 750 ming so'm, manzilimiz Qo'qonda. Bemalol kelib xarid qilaverasizlar. Komplektda shunaqa derazaklari, o'zini maskalari, qo'lqoplari beriladi. Garantiyasi 6 oyga. Bundan kattaroqlari kerakdiganlar uchun 4 litrcha elektrod yoqiganlari ham bor. Narx 850 ming so'mdan boshlanib 1 million 100 ming so'mgacha bor. 1 million 100 ming so'mligi ana bunisi. Bu onlayn monitorli bo'ladi, multidisplay monitor bo'ladi. Tokga suqib turib, knopkachani bosib qo'ysalaring, o'zini o'zi legirovka qiladi tok holatda. Bular ham hammasi inventorli. Inventorsiz variantidan so'raganlarga inventorsiz variantlari mana shunga o'xshagan bo'ladi. Bu ham inventorli. Xuddi shuni inventorsizlari bor. Ulardan ham bor. Do'konga olib chiqib beraveramiz. Narxi 500 ming so'm atrofida bo'ladi. Inventorda vazifasi bu tokni bir me'yorda ushlab berib, past tok asosida ishlatib beradigan bo'ladi. Ichida shu stabilizator joylashgan bo'ladi. Uncha-munchaga kuyib qolmaydi. Keyin toklarda, lampochkalarda o'ynatmaydi svarka apparatni ishlatganlaringda. Pol avtomat svarka apparatlarimizda bezgazlarni so'raganlar mana 2 kilogacha bemalol sim qo'yib turib, 0.8 va 1 litrgacha simlarni bemalol yerdisalaring bo'laveradi. Bu apparatimizda inventorli past tokga ishlaveradi. Svarka apparati 3 litrgacha elektrod yoqaveradi. Narxi 130 dollar. Xo'p, pol avtomat gazelarni barcha turdagilardan bor. Huawei brendi bor, Uragan 1000 brendi bor, Uragan 600, Uragan 600 original varianti, Impulus, Impulus 280ligidan bor, Impulus 300, 350 Pro. Narxi 170 dollardan boshlanib 300 dollargacha bor. Bemalol kelaverasizlar. Chetda ishlatib ko'rib, ma'qul kelganini xarid qilishlaringiz mumkin. Garantiyalari 6 oy, 1 yil hammasini holatiga qarab berilaveradi. Endi Argon apparatlarimizdan ham kelgan. Argon apparatlarimiz eng kattasi tek 315P modelli ACDC formatda alyuminiy svarka bemalol qilaveradi. 20 xildan ortiq metalga ishlov bersalar ham bo'laveradi. 3 fazalik, narxi 1250 dollar. Xuddi shuni 220ligiga kichkinaroq formatda faqat bu 250ligiga, tek 250lik. Bu ham alyuminiy svarka qilaveradi, narxi 550 dollar. 550 dollarga xuddi shuni 3 fazasi ham bor. Germaniya brendi Impulus, garantiyalari 1 yilga beriladi. Pol avtomat professional eng kattasidan ham bor. 25 kilolik sim qo'yib turib ishlasalaring bo'laveradi. Multidisplay monitor bu ham ko'rishlar mumkin, faqat shu pol avtomatga chiqarilgan. Nechchilik sim desalaring bemalol yoqaveradi, garantiyasi bor. Narxi 450 dollar. Keyin yana ko'pchilik so'ragan, hammasini bittada jamlanganidan kerak deganlar uchun mana to'rttasi bittada svarka apparat, tik apparat, kemping apparat, plazma res. To'rttasi bittada narxi 450 dollar. Hamma derazaklari komplektida bor. Hatto o'sha datchiklargacha beriladi. Komplekt holatda bo'ladi. 5 kilogacha kemping sim qo'yib turib, yerdisalaring bo'laveradi. Alyuminiy svarka qilsalaring bo'laveradi. Plazmasi 1 santimetrgacha bemalol kesaveradi. 50 talik kompressor ulasalaring bo'ldi. Narxi 450 dollar, garantiyasi 6 oyga beriladi. Impulus Germaniya brendi bo'ladi. Plazma apparat so'raganlarimiz mana kut 40 modelligi 1 santimetrdan oshiqroq 1-2gacha bo'lgan metallarni bemalol kesaveradi. 50 litrli kompressor ulasizlar, Germaniya texnologiyalari asosida ishlab chiqarilgan Impulus brendi bu ham. Garantiyalari bor, mana derazaklari 3 metrdan oshiq, 4 metr. Ko'rishlaringiz mumkin mana. Legirovkalari mana 40 gacha kut 40 modelli bo'ladi. Komplekt beriladi bu apparatimizda, narxi 220 dollar. Endi zapchaslarimiz derazaklarimiz kelgan. Hop, 3 metrlik 15, 5 metrlik 15lik, 20 to'ligidan 3 metrlik, 5 metrligidan bor. Hammasini uchidagi mana hop, butilkalardan bor. 15lik, 36lik, 20 to'lik. Uni ichidagi keramikalardan ham mana hamma turdagisidan bor, bu yerda ham bor. Uchidagi nasadkalari mana ko'rishlaringiz mumkin. Hamma razmerdagisidan bor.
Qo'l 8lik simga ham, 1-2ligiga ham, 1likka ham, 0-6likka ham mana bor, kattaroq, kichkinaroq bor. Narxlari telefon qilaverasizlar, narxlarini aytaveramiz. Hamilon kaskalarimiz ham 3 xil, 4 xilidan bor. 180 ming so'mdan 240 ming so'mgacha bor. Wagner apparatlarimizni ko'rsatamiz. Wagner apparatlarimiz kraska, lak, emulsiya sepish uchun mashinalarda yugani katta qilib ishlatsalaring ham bo'laveradi. Keyin dori apparat qilib, daraxtlarga dori sepsalaring ham bo'laveradi. Eng arzoni $250, 1.5 kilovatt motori. Undan kattarog'i 1600 vatt. Motori narxi 270 dollar. Bularki 300, 350, 370. Garantiyalari bor. Kraskalak, emulsiya, travertin bemalol deb boradi. Bemalol nomerlarga aloqaga chiqib qorasizlar. Kelib xarid qilib ketishlaringiz mumkin. Dastavkalarimiz ham bor, kelishilgan holatda chiqarib beraveramiz. Manzilimiz Qo'qon shahrida joylashgan Svark apparatlar magazini yangi bozor yonida, Navoiy massivida joylashgan bo'ladi. Bemalol aloqaga chiqib qorasizlar. Videoga like bosib, qo'llab-quvvatlab kuzatib turasizlar.